Parij 2024 Olimpiadasi davom etadi. Erkaklar o'rtasida marafon g'oliblari aniqlandi. 42 km 195 metr masofaga kechgan bahsda Efiopiyalik Tamira Tola yangi Olimpiada rekordi bilan Marraga birinchi bo'lib yetib keldi. Keniyalik Benson Kipruto kuchli uchlikni yakunlab berdi. Hamyurtimiz Shohrux Davlatov esa 30 km'dan so'ng o'zini yomon his qilgani bois trassadan chetga chiqdi va finishga yetib bora olmadi. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Badiiy gimnastikachilarimiz ham Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtiroklarini yakunlashdi. Guruh bosqichining ko'p kurash dasturida birinchi bo'lib finalda ishtirok etgan qizlarimiz 64,5 ball jamg'arishga muvaffaq bo'ldilar. Hamyurtlarimiz bu natija bilan Olimpiadani 8-chi o'rinda tugatishdi. Og'ir atletika bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Akbar Jo'rayev o'z sovrinlari orasiga Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarining kumush medalini ham qo'shib qo'ydi. 102 kg vazn toifasida ishtirok etgan yurtdoshimiz dast ko'tarishda 185 kg. Ko'tarishda 219 va umumiy hisobda 404 kg bilan kumush medalga sazovor bo'ldi. Yana bir og'ir atletikachimiz Regina Adashbayeva Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini yakunladi. 81 kg vazn toifasida ishtirok etgan yurtdoshimiz dast ko'tarishda 105, siltab ko'tarishda 131 va ikki kurashda 236 kg natija ko'rsatdi. Bu bilan Adashbayeva Olimpiadani 8-chi pog'onada tugatdi. Zamonaviy 5 kurash bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Alisa Fakhruddinova uchun joriy Olimpiada yakunlandi. Yarim finalning B guruhida qatnashgan yurtdoshimiz 1305 ball bilan 15-chi natijani qayd etdi. Afsuski, bu unga final dasturi uchun kamlik qildi. O'zbekiston delegatsiyasi hisobida 6-chi oltin medal. Mazkur medalga erkin kurashchimiz Razambek Jamalov mualliflik qildi. 74 kg vazn toifasida ishtirok etgan polvonimiz chempionlik bahsida Yaponiyalik Daichi Takataniyni mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Taekvondo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Rikita Rafalovich o'tish bosqichidagi bahsini yakunladi. 80 kg vazn toifasida qatnashgan hamyurtimiz meksikalik Carlos Sansoresga imkoniyatni boy berdi va shu nuqtada ishtirokini tugatdi. Boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi jahon chempioni Abdumalik Xalokov sovrinlari orasiga yozgi Olimpiya o'yinlarining oltin medalini ham qo'shib qo'ydi. Buxorolik sportchimiz chempionlik jangida Qirg'iziston vakili Munarbek Saidbek o'g'lini yaqqol ustunlik bilan mag'lub etib, shohsupaning eng yuqori pog'onasiga ko'tarildi. Mahoratli bokschimiz Bahodir Jalolov Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlari doirasida bugungi final janglariga ajoyib nuqta qo'ydi. Eng og'ir vazn toifasida ishtirok etgan hamyurtimiz chempionlik jangida ispaniyalik Ayub G'atfani o'zining kuchli va aniq zarbalari oldida ojiz qoldirdi. Ushbu olamshumul g'alabadan keyin O'zbekiston erkaklar terma jamoasi Olimpiadani 5ta oltin medal bilan yakunlamoqda. Yigitlarimiz umumjamoa hisobida 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, o'zbek boksining qudratini yana bir karra butun dunyoga ko'rsatishdi. Bugun bo'lib o'tgan tarixiy kungi bellashuvlardan so'ng O'zbekiston delegatsiyasi umumjamoa hisobida 1 pog'ona yuqoriladi va 13-chi o'ringa ko'tarildi. Razambek Jamalov, Abdumalik Xalokov va Bahodir Jalolovning oltinlari, Akbar Jo'rayev hamda Svetlana Osipovaning kumush medalidan so'ng delegatsiyamiz hisobidagi medallar soni 13 taga yetdi. Shundan 8 tasi oltin, 2 tasi kumush va 3 tasi bronza medallardir. Ro'yxatni esa 39 ta oltin medal bilan Xitoy terma jamoasi boshqarib bormoqda. AQSh terma jamoasi esa 38 ta oltin bilan peshqadamni ta'qib qilib kelyapti. Kuchli uchlikni 18 ta oltini bor Avstraliya egallab turibdi. Biz uchun tarixiy bo'lib ulgurgan Parij 2024 Olimpiadasining so'nggi kuni. Musobaqaning oxirgi kunida bir nafar vakilimiz yurtimiz sharafini himoya qiladi. Aniqrog'i, og'ir atletika bo'yicha ayollar o'rtasida 81 kg vazn toifasida Tursunoy Jabborova supachiga ko'tariladi. Sportchimizga omad tilab qolamiz. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq.
Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.